Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Xo'p, demak, darslarimiz davom etadi. Bugungi mavzuyimiz YouTube kanalimizni bir doimiy kuzatuvchilarimizdan biri qiziq savol yuboribdilar. Nega TPL mana ko'p yo'liqamiz, ko'p duch kelamiz, TPL deymiz, nima edi? Transformatorning podstansiya. Transformatorning punkti ham deymiz. Kimlardir kiosk deydi jargonda. Shakli butka bo'lgan kiosk, butka deganida, butkacha. Tomi bor, to'rtta devori bor. Kiosk ham deydi, transformatorning podstansiya ham deydi, to'liq qilib. TP deydi, transformatorning punkti deydi. O'sha mahallalarda turgan, domlarning orasida, hamma yoqda turgan bizani ko'p duch keladigan narsamiz o'sha TP transformatorlar. Punktlar yuqori tomondan 6 kilovolt yoki 10 kilovolt kiradi-da, feeder dedik-a uni. Darslarda o'tdik uni. Feeder dedik. 6 kilovolt hozir deyarli qolmagan. Oldin edi 6 kilovolt, borgan sari kuchlanish oshirib borilyapti. Borgan sari. Bu o'sha iste'mol bilan, aholini soni bilan, umuman nagruzka bilan hayotdagi nagruzka ko'lami bilan bog'liq, aholini soni bilan ne bog'liq deyapman, chunki aholini soni ham nagruzka shu. Har bir odam potensialni bir nagruzkada, nechidir vatt, nechidir kilovatt o'sha. Hayoti modomiki energiyaga muhtojlik bilan, energiya iste'moli bilan kecharkan, elektr energiya. Demak, har bir odam o'zi qandaydir nagruzka deb qarasak, odam o'ziga ham odam soni oshib boryapti, nagruzka oshib boryapti, hayot jihozlar har xil komfort kuchayib boryapti. Hamma yoqda konditsionerlar, mikroto'lqinli pechlar, yana nimalar. Bu hammasi nagruzkami? Bu hammasiga elektr quvvat tortadimi? Tarmoqdan energiya tortadimi? Mana shu energiyani ko'lami oshgandan keyin arzonroq sarf xarajat bilan yo'l kirani arzonroq qilish uchun bu haqida ham gaplashganmiz. Nima qilish kerak? Katta kuchlanish ostida olib yurilsa shuncha yutamiz, katta kuchlanish. Shuning uchun bir paytli 6 kilovoltni o'zi bemalol aholi kam paytlar, aholi butun yer yuzida o'zi 2 milliard odam bor paytlar. Butun yer yuzida 2 milliardgina odam bor edi. Hozir 8 milliard. Mana o'sha Goelro haqida ko'p gapiraman. Nega? Chunki bizani bu o'lkalarni Goelro elektrifikatsiya qilgani uchun tabiiyki shuni gapiraman. Goelro emas, amerikanslar agar amerikaliklar elektrifikatsiya qilganda qandaydir General Electric Co degan bir corporation deb ularni gapirardim. Fransuzlar qilganda ularni gapirardim. Demak, Goelro Rossiyadagi sovetlar tuzumi, o'sha Lenin boshchiligidagi tuzilgan komissiya Goelro qilgani uchun Goelroni ko'p gapiraman. Demak, Goelro bu o'lkalarni elektrifikatsiya qilayotganda butun yer sharida o'z aholi atigi 2 milliard edi. Hozir 8 milliard. Shuning uchun u paytda 3 kilovoltli feederlar ham bo'lgan, 6 kilovolt katta narsa edi, 6 kilovolt. Nima bo'ldi? Shiddat bilan davr o'zgardi, nagruzkalar oshdi, aholi ko'paydi butun yer sharida. Xususan sobiq SSRda ham va ana endi bu qadar katta energiyalarni, bu qadar katta toklarni 6 kilovolt ostida uzatish iqtisodiy nevigidni bo'lib qoldi. Foydali emas bo'lib qoldi. Shuni yo'l kiralarni arzon qilish uchun demak kuchlanishli 10 kilovoltga ko'tarildi. Buni o'tganmiz. Takrorlab ketyapman. Mana endi 10 kilovolt 6 emas, 10 haqida gaplashuraylik. Demak 10 kilovolt kiradi TPLga, 0.4 kilovolt chiqadi. 10 kilovoltda umuman 0 yo'q. 3ta ABC lineyniya 10 kilovoltni ham tushunib olaylik. Demak transformator kattaroq chizaman. Ichida transformator belgisi mana bunaqa. Ikkita chulg'an bo'lgani uchun
sxemalarda ham nima ozgina ma'noga ega qilib olingan-da, sxemalarda ham o'zicha kelinglar prinsipial sxemalar bularga bir belgila qilaylik sxema uchun, proyektlar uchun deganda ham o'zicha Xitoy iroglifi, bir bema'ni bir o Misr piramidalaridan topilgan yozuvlar, duch kelgan randomli narsa qo'yilmagan-da, ozgina ma'noga yaqinroq, ma'noga ega qilib belgilangan, masalan, rubinliklar mana qanaqa qilib bir yog'i mundoq bo'lgani uchun avtomat o'chirgichlarda ham shunaqa joyi bo'ladi, keyin mundoq tokovi rasipetel, keyin elektromagnit rasipetel, mundoq dumaloqroq qilib chulg'ami bo'lgani uchun ichida dumaloq ozgina ma'noga ega qilib qilingan va transformatorlar ham birlamchi chulg'am, ikkilamchi chulg'am bo'lgani uchun mana shunaqa belgilangan transformator. Xuddiki ikkita chulg'amga dalolat qilyapti-da bir-biriga. Shunaqa-yu transformatorda. Real ko'rinishi qanaqa transformator? Bitta fazaga nisbatan olaylik. Real ko'rinishi qanaqa? Mana bu yerda bitta chulg'am. Sechenasi ingichkaroq va chulg'am soni ko'proq. Bu yerda-chi? Bunga qaraganda kamroq chulg'am, sechenasi qalinroq. Mana ikkita chulg'am. Mana ikkita chulg'am belgisi mana. İkkita chulg'am. Shunga bir ishora qilib, shunga mosroq qilib mana bunaqa tanlangan. Xo'p, demak, 10 kilovolt. 10 kilovolt. Bu yog'i 0.4 kilovolt. A 10 kilovolt nima o'zi? Bu qaysi kuchlanish desa, bu lineyniy kuchlanish. Lineyni degani, ya'ni fazalar aro kuchlanish. Fazalar aro. Bu yerda demak 3 ta faza bor. Kabelni bitta yaxlit qilganim bilan 3 ta faza bor, A, B, C. Kuchlanish deganda o'zi hamesha 2 nuqta orasidagi bo'ladi-da, kuchlanish degani. Va bitta nuqtada kuchlanish degan paniyati yo'q. Va oddiy bu metrga, oddiy masofaga o'xshaydi-da. Masalan, mana bu yerda o'lcha necha metr ekan? Desa bittasi. Mamut tumanga e'tibor necha metr ekan desa qatdan qatgacha deymiz, a? Yo'q, qatdan qatgachaligini aytmayman. Prosta necha metr ekan e'tibor desa nima deymiz? Qanaqa bir bema'ni odamsan sen. Shu ham savol bo'ldi-yu. Qatdan qatgachaligini aytmasang, a? Masofa o'zi, tabiatan o'zi, ma'no jihatidan A nuqtadan B nuqta orasidagi narsa-ku masofa. Hattoki bitta nuqtadan mana bu yerdan desa ham nima deymiz? Jahlimiz chiqib ketadi. Nima degani u mana bu yerdan? Bitta joyi ko'rsatyapti-da, mana mamutdan deyapti, o'lcha. Necha metr ekan deyapti. Ya qaqqacha deymiz, ami qaq botgachami? Ana botgacha bo'lsa 1-2 metr ekan. O mamutgacha bo'lsa 5 metr ekan. Menga 2 nuqtani ko'rsatgin deymiz, ami masofani o'lchash uchun. Bu siz ma'noga ega emasmi? Umuman ko'rsatmasa ham ega emas, bir donasini ko'rsatsa ham ega emasmi? Xuddi shunga o'xshab kuchlanishni gapirganda, kuchlanish hamesha 2 nuqta orasidagi potensiallar farqini aytadi kuchlanishda. Mana bu yerda kuchlanish necha degani, mana bu yerda degan gap ketmaydi. Mana bu nuqta bilan bu nuqtani orasida necha degani kuchlanish. Shunaqa berish kerak savol. Xuddi masofani o'lcha deganda qatdan qatgacha shuni ko'rsatilgandek xuddi bu siz ma'noga ega emasdek. Xuddi shunga o'xshab yana 3 ta nuqtani berib yuborsa-chi bizaga? Masofani o'lcha ber. Mana nuqta desa nima deymiz? Yo, 3 ta nuqtani berib turib masofani o'lcha deyish ham 3 ta nuqtada mashina masofasini aytmanglar degan gap ham xato gap. Nima deymiz? Sen xato gapiryapsan. Mana bu nuqtadan bu nuqtagacha 1 metr 70 santimetr ekan, bu nuqtadan bu nuqtagacha 4 metr 20 santimetr ekan. A bu nuqtadan bu nuqtagacha 5 metr ekan deymiz-a? Menga mana 3 ta nuqta, 4 ta nuqtani masofasini aytgan ketmaydi. Nechta nuqta bo'lsa, har doim bunga nisbatan buni orasi qancha? Bunga narigi nuqtagacha necha metr, bu nuqta uchala nuqtani orasi necha metr degan savol xato-da. Uchala nuqta yo'q.
bu bilan buni orasi buncha bo'ladi, bu bilan buni orasi, bu bilan buni to'rtta bo'lsa, bu bilan buni orasi, bu bilan buni orasi alohida bo'ladi. Va mana mana bitta bo'lsa, 4-chi nuqta. Demak, bu bilan buni orasi yaqingina bo'ladi, a mana bilan buni orasi ancha uzoq bo'ladi. Mana xuddi masofaga o'xshaydi. Ikki aniq, konkret ikki nuqtani ko'rsatiladi, keyin masofa o'lchanadi, oddiy metr o'lchaganda ham. Metrimizni olib kuchlanishda ham xuddi shunaqa. Bir nuqtadagi kuchlanish, uch nuqtadagi, uchta fazadagi kuchlanish degan savollar kelib qoladi guruhlarga. Uchta fazadagi kuchlanish xato gap bu. Uchta fazadagi kuchlanish bo'lmaydi. Uchta nuqtaning orasidagi, to'rtta nuqtaning orasidagi kuchlanishga o'xshagan savolda yo'q. Aniq gapirgan A bilan B ning orasi necha yoki A bilan C ning orasi necha yoki A emas B bilan C ning orasi necha. Mana shunaqa gapiriladi kuchlanishda. Demak 10 kilovolt degani va mana nega 0.4 kilovolt deb nimaga nuqul hamma yoqda e'tibor qilgan bo'lsanglar lineyni kuchlanish, ya'ni fazalar aro kuchlanish rusum qilib olingan. Urfda shu bo'lgan. Har doim shu shunda gapiriladigan qilib olingan. Hamma yoqda. Nega? Nega faza va 0 orasidagi gapirilmaydi? Nega uskunalarda ham, transformatorlarda ham hamma yoqda 0.4 kilovolt yozadi. Nega 0.22 yozmaydi? Ya'ni faza bilan 0 orasi yozilmaydi-da. Faqat fazalar aro yoziladi hamma yoqda. Chunki fazalar aro kuchlanish bu universal, hamma yoqga tushib ketadigan format. Agar mana bu formatga o'tilsa, bunda qanaqa deymiz? Bu yerda 0 yo'q u. Yuqori tomonda 0 yo'ku umuman, jilasi ham 3 tagina yo'q, visokini jilasi. Tortgan kabelimiz, shiti polietilen bo'lsa 3 ta bo'ladi jilasi. 4-chi jilaning o'zi yo'q. Va atrofidagi anaqachi braniya, braniya boshqa narsa, umuman 4-chi oqim yo'q, 3 ta bor, ABC bor. Bu yerda 0 va jilaning o'zi yo'q, 0 ning o'zi yo'q bu yerda. Shuning uchun qanaqa agar mana bu fazalar aro emas. Faza va 0 orasidagi kuchlanishni biz o'zimizga etalon qilib olsak, o'zimizga rusum, urfda shuni qilib, hamma yoqda kelinglar, shu formatda gaplashamiz, shu formatda yozamiz desak, u mana bu joylarda ishlamay qoladi. Yuqori tomonlarda keyin qanaqa gapiramiz? Kuchlanishi necha desa, voy 0 yo'q u, nima deymiz endi? 0 yo'q-ku, bu faza bilan 0 orasidagi kuchlanishni bildirsa bu. A bu yerda 0 o'zi bo'lmasa, endi nima deymiz deb tupikka kirib qolamiz. Shuning uchun fazalar aro kuchlanish o'lchov qilib shu belgilab olingan bunga ishlab ketaveradi. Fazalar aro 0.4, fazalar aro 10. Chunki fazalar aro shuni boshqacha aytsak, lineyni deydi shuni. Lineyni kuchlanishni ifodalash uchun 0 ning ahamiyati yo'q, 0 shart emas. Chunki lineyni kuchlanish bu fazalar aro A bilan B ning orasi, B bilan C ning orasi, C bilan A ning orasi. Mana shu oradagi kuchlanishni bildirgani uchun 0 bu yerda ahamiyatsiz. 0 bormi, quyi tomonda yo'qmi bu yerda, yana qaysidir 35 kilovoltda balkim 0 bordir, unaqa tarmoqlar ham bor. O'zi yuqori kuchlanishda 0 bor. Mana Amerikada bor. Amerikada yuqori kuchlanishida ham 0 bor. Ikkita yuqori kuchlanish olib kelgan o'rtasida 0 va tochkasi bor. U amerikanski tizim. Hamma yoqda demayman, ba'zi joylarda yuqori kuchlanishda ham 0 bor. Shunaqa tizimlar bor. Shuning uchun hamma yoqga tushib ketadigan format qilish uchun fazalar aroda gapirish rusum qilib olindiki, bu qulaydi, bunga ham tushiradi, bunga ham tushiradi. 0 bormi yo'qmi qizig'i yo'q-da bunga. Fazalar aro gapiriladi. Mana bu demak 10 kilovolt deb gapiramiz. Nima o'sha 10 kilovolt? Modomiki kuchlanish deganda hamisha ikki nuqtani ko'rsatish kerak ekan, ha? Hamisha ikki nuqtani ko'rsatish kerak ekan. Demak, qani o'sha ikki nuqta bo'ldi? Nima? Faza bilan zemlarning orasimi? Nima shu desa, yo'q. A bilan B ning orasi, B bilan C ning orasi va C bilan A ning orasi. Uchta nuqta bo'lsa, mana bu oraliq kuchlanishi 10 kilovolt. Bu bilan buni orasi ham 10 kilovolt, bu bilan buni orasi ham 10 kilovolt. Hammasi simmetrichni
3 ta o'ta yuqori kuchlanishli jila kelyapti. Ha? Mustahkam izolyatsiyada. Shiti polietilen o'tdik uni. Ha? Tikilgan polietilen nimaga tikilgan deyilyapti? Nima u? Ko'rib qo'yasizlar darslarni. Shiti polietilen 10 kilovoltni bemalol 10 kilovolt zaryad izolyatorni teshib o'tdigi neytral atomlardagi oxirgi elektronni zo'rlik bilan sug'urib olib, o'ziga xizmat qildirib, ushalar orqali probo'y qilib, izolyatsiyani teshilishini ham o'tganmiz, ko'rasizlar. Zemlaga probo'y bo'lib ketmasligi uchun yaxshigina baqvat izolyatsiyali 3 ta jila kelyapti. 3 ta metal jila. Metal jila. Odatda alyumin. Odatda alyumin. Mana shuni kuchlanishi bunga nisbatan voltmetrimiz bo'lsa, oddiy voltmetrni qo'yib bo'lmaydi. Farazan yuqori kuchlanishni o'lcha oladigan shunaqa voltmetrimiz bor, voltmetr mana. Mana tester. Tester mana bu yerda kuchlanish peremenka. Bu 600 voltgacha o'lchar ekan. 600 voltgacha. Hozir mana razetkaga chiqsam 220 ko'rsatadi. O'zi bunaqa pribor yo'q. Farazan shunaqa priborim bo'lsa-ki, mana bu joyida mana peremenka 15 ming, 20 ming volt deb yozilgan bo'lsa, ha? Kelib turib, fiderni shunday mana bu yerda transformatorni 3 ta anaqasiga ulanadi, yuqori kuchlanishli. Mana transformatorni endi real chiziylik bu yoqqa. Transformator mana usti, ha? Mana gofra baklarini, gofralari moy soviydigan. Mana bu yerda balarroq, bo'yi balarroq 3 ta izolyatori. Bo'yi baland, korpusdan baland qilib qo'ygan, o'zi bilinadi izolyator. Transformatorda qaysinisi yuqori tomon, qaysinisi quyi tomon izolyatordan ham bilinadi. Yuqori kuchlanish havodan elektronni zo'rlik bilan magnit maydon kuchlanganligi o'ta yuqoriligidan ba'zida havoni neytral atomidagi eng oxirgi orbitada yurgan elektronni zo'rlik bilan sug'urib olib, o'ziga xizmat qildirib, o'sha orqali havoni ionlab, bang etib korpusga havodan sakrab o'tib, probo'y qiladigan effekti yuqori kuchlanishda kuchli bo'lgani uchun temir korpuslardan uni balarroq, past qilib qo'ysa chars etib urib yuboradi-da. Baland qilsa bu qalinlikni teshib o'ta olmaydi. Qalinlatish kerak-da. Qalinlatish kerak. Masalan, oddiy salafan setka masalan. Magazinlarda narsa olsa qo'limizga solib beradigan setka. Non, tuxum, sariyog' olsa setka solib beradi do'konlar. Yo'q. Ana uni o'sha setkani biz bunday qilib 2-3 buklab bemalol padnapriženim, gol esimmi ushlashim mumkin, to'k urmaydi. Olaman setkani nomda buklayman-da. Bemalol ushlab, bunday tortib, gol esim alyumin o'tib ketgan bo'lsa 220 voltli bemalol ushlayman. 10 kilovoltchi ushlamayman chunki u unga yuqali qiladi. Lekin faraz qilinglar, mana shu magazinni shiti emas, maxsus yasalgan yuqori kuchlanishli kabel zavodida maxsus tikilgan polietilen deydi. Tikilgan o'tda ximiyaviy ma'nosi bor. Uni ko'rib qo'yasizlar darslarda. Qiziq dars bo'lgan. Maxsus shiti polietilen, PEX deydi. PEX mana oxirgi ikkisi ham bunaqa krest degani. Polietilenni etilen monomerlarini qo'lini oddiy standart ushlasa polietilen bo'lib qoladi. Qo'lini mana bunaqa X qilib arqonga o'xshab eshib ulangan bo'lsa shiti polietilen bo'ladi. PEX so'zini oxirgi ikkisi ushanga dalolat qiladi. Qo'li mana bunaqa krest qilib arqonga o'xshab eshganman degani. Bunaqa bo'lmasa ham oddiy mashi do'konlar solib berayotgan polietilenni ham, mana shuncha qalin qilsam boyagini buklaganimda endi mamincha edi. 220 ni ushlayotdim. Qo'yib yurdim, taxlavurdim-da mana. Mashinni qalin qilib taxlab chiqsam shuni, mabki 50 mingta ketadimi, 68 mingta ketadimi, farqi yo'q. Taxlab chiqib mana shuncha qilib olsam bemalol 10 kilovolt kuchlanishga teg'izishim mumkin. Bu yoqda bemalol ushlab, suyanib, mana yuzimni qo'yib ham turishim mumkin. Bu ham urmaydi. Qalinlik muhim. Izolyatorlarni o'zi hammasi ham izolyator.
qalinlik, bu qalinlikda shunaqa kuchlanishi usholmagani uchun izolyator emas bu. Mana bu izolyator 220 voltda 1000 voltgacha bemalol tegizaveraman. Lekin fiderga tegizaman desam, urib meni o'ldiradi. Nega? Chunki shubba bu qalinligidagi bu plastigi 10 kilovoltni ushlamaydi-da. Agar shuni 1 metr qalinlik qilib qo'ysam bo'lmaydi, ushlayveraman bemalol. Hamma gap qalinlikda. Uncha-muncha bizga mensimi, bu tok o'tkazib yuboradi degan narsamiz ham agar o'ta qalin bo'lsa, o'sha ham izolyator bo'lib qoladi. O'ta qalin bo'lsa. Farazan qo'limda shunaqa pribor bordi, o'lchaydigan. Shuni olib kelib, transformator aytayotgandim. Korpusdan uzoq qilib, havoni qalinlatgan mana. Qalinlik muhim deyapman-ku, havo ham izolyator o'tkazmaydi. Havo 220 volt uchun 220 volt uchun shu darajada izolyatorki, faza bilan 0 bir-biriga tegizsam taqillab ketadi, karotki bo'lib. Tegizmay olib kelsam, mashinada olib kelsam ham bo'lmaydi, mashinada mana 1 mm olib kelsam ham orasini, faza bilan 0 orasini 1 mm olib kelsam ham karotki bo'lmaydi. Hattoki 1 mm'lik havo o'rtadagi turgan havo qalinligi 220 voltni kuchlanishi shuni teshib o'ta olmaydi. 10 kilovoltchi, mana bunday joydan ham shirt etib, pars etib sakrab o'tadi, mana bunday joydan ham. Shuning uchun nima qilish kerak? Havoni qalinlatib qo'yish kerak. Transformatorlarda o'zi shundoq ham izolyatordan bilib olasizlar. Izolyatorning bo'yi balani. Nimaga bu balan qildi? Korpusdan qochirdi mana bu korpus, temir korpus zemlaga ulangan. Mana bu rastyanani va 4tagi katta qildi. 4tagi masalan 28 sm qildi. Mana botga kelgan 10 kilovoltli uladi feeder simini. 10 kilovoltli feeder simini uladi. Baland qilib qo'ydi 4tagi. Nimaga? Pastroqsa korpusga teshib o'tib ketadi. Qalinlik muhim deyildi, izolyatsiya temasida qalinlik muhim. Uncha-muncha yomon izolyatsiya ham mamindo qilsam qalinligini zo'r izolyatsiya uncha-muncha zo'r izolyatsiyani ham mana bunday qilsam yomon izolyatsiya. Mana shu shiti paletilen visokiyni ushlaydi degan o'sha shiti paletilen ham qalinligi mana shundoqda mana bukvalni. Mana 2 sm. Shuni 2 mm qilsam hozirgi hamma ko'klarga ko'tarib maqtab, voy shiti paletilen zo'rdi. Zo'r izolyatsiya de shu mana 10 kilovolt ushlab turibdi deb hamma hozir ko'klarga ko'tarayotgan shiti paletilen dabdala bir ahvolga tushib qoladi. Agar 2 mm qilib qo'ysam, undan urib rastyani muhim. Shuning uchun transformatorlarda tepalarni ichiga kirganda qaysi biri yuqori, qaysi biri quyi tomon izolyatordan ham bilib olasizlar. Modomiki korpusdan izolyator baland qilib, teparoq ko'tarib qo'ygan ekanmi, urib yormasin deb mana o'sha 10 kilovolt tomonda, ya quyi tomon mana bunda izolyator. Past nimaga ura olmaydi u? Xo'p, siz aytyapsizki, mana bunda 1 mm'dan ham o'tmas ekan hozir fazani 0 ni simini olaman de, bir-biriga tegizsam paqillab ketadi. Yoniga mana bunda olib kelsam ham даже 1 mm ham teshib o'ta olmas ekan havoni. Unda nega niski tomon izolyatori mana bunda? Nima mana bunda emas? 1 mm qilsa ham korpusga o'tmas ekan u, nima mana bunda emas? Nega uni ham baribir balandlikka ega degan savol bo'lsa, bu yerda boshqa narsa bor. Havoni teshilib o'tib proboy bo'lishi bor, elektronni havoni ionlab o'sha orqali sakrab o'tishi havoni proboyi bu bitta masala, poverxnostni proboy boshqa masala. Sirt proboyi bor. Izolyator farazan 0.4 kilovolt hech qancha anaqadan o'ta olmaydi. Atigi 1 mm'dan ham o'ta olmaydi, rostdan o'ta olmaydi. Hozir men qilib berardim, hozir sharoit yo'q-da. Mashinani olib kelsam ham o'ta olmaydi. Paqillab ketmaydi. 1 mm'dan ham o'ta olmaydi. Faza bilan 0 olib kelsam. Shunga tayanib, kichkinagina izolyator qilib qo'ydik, mana bu yerga shinani qotirdik. 0.4 kilovoltda 220 volt. Mana bu transformator qopqog'i temir. Shotdan ham o'ta olmaydi, to'g'ri. Havoni teshib o'ta olmaydi. Bu bitta proboy. Poverxnostni proboy bor. Poverxnostni. Sirt kirlanib o'sha izolyator ham chang o'tiradimi? Chang. Changib yotadimi, to'g'rimi? Germetik emas u. TPL, TPN eshiklar kerak bo'lsa, vangillar ochilyapti nechta joyda?
bardak bo'lib quplamagan ham mamlaqa oshu-moshig'i sinib ochilyapti-yu. Va mushuk kirib, kuchuk kirib, bangillar visokiga tushib, hangoma bo'lib yotibdi ko'chada. Germetikli u yoqda tursin, varvaray bo'lib ochilyapti-yu. Tepalar germetik bo'lmagani uchun, havoni bemalol changi kirgani uchun, 3 oydan keyin bunday tepani ochib qarasak nimani ko'ramiz? Ko'zimiz tushadi. Tepani usti chang bo'lib, izolyatorlarning usti chang bo'lib yotganini ko'ramiz, chang bo'lib. Va u changda nimalar bor changda? Changda qanaqadir havoda yurgan tuzlar bo'lishi mumkin, tuz o'tkazadi. Mayda tuz. Qattadir tuz koni bor, tuz ko'lashyapti odamlarda, o'shani ekskavatorda olib mashinaga savatda, mayda pelinkalari uchib ketyapti havo bilan. Aylanib-aylanib kelib qoldi bu yoqlarga-da, o'sha changga qo'shilib transformatorni umuman transformator emas, butun hamma yoqda yotgan changlarni o'zi faqat loy emas-da. Ko'rinishi loyga o'xshaydi ular. Ko'rinishini turponi maydasi deb o'ylaysiz, o'tda ko'mir bor, o'tda karboksilni gruppalar bor, karbon qatnashgan. Ko'mir yaxshigina uglerod o'tkazadi, uglerod. Qora qurum bor bir joyda pashar bo'lgan bo'lsa, guvillab qurum yonadi-yu. O'sha yerdagi uglerod mayda bo'lib uchib yuradi havoda-da, o'sha ham chang bo'lib o'tiradi. Changi sostavida transformator qopqog'ini ustunimda changini olib laboratoriyaga olib borib tahlil qilsak, u changi sostavida faqat loy emas, qandaydir tuzlar bor, ishqorlar bor, karbon gruppa bor, uglerod qatnashgan va hokazo. Tokka o'tkazishga moyil narsalar bor. Demak, mana bu chang changga urib, changga urib qachondir bir shunday kun keladiki, qachondir shunday kun keladiki, poverxnostniy proboy bo'ladi. Havodan-ku o'ta olmaydi, lekin mana bu yerda bitta uglerod turib qolgan bo'ladi. Changning orasida mana bu yerda bitta natriy xlorid tuz bo'ladi. Mana bu yana nimadir turib qolgan bo'ladi. Va qalin arg'idan gap ham ko'p misol qilaman. Katta arg'idek o'ta olmaymiz sakra. Va mana tog'larga chiqqanimizda arg'li chiqib qoladi yo'limizdan. Soylarda nariga paxot qilib ketyapmiz. Nariga betga o'tmoqchimiz. Suvga tushkimiz yo'q. Chuqur emas endi. Nu suv, muzdek suv. Tez oqyapti. Ya'ni yuramiz suv bizani ham dumalatib yuborishi mumkin-da. Hamma yog'imiz ho'l bo'ladi. Sakrab o'ta olmaymiz, nima qilamiz? Kechuv yo'qmi-kun? Kechuv deydi. Mundoq qaraymiz yoqqa. Ayo, bu yoqda yo'q, bu yoqqa qaraymiz. Qarasa toshli joylar bor ekan. Ey, yuringlar yoqqa deymiz. Borsu. Arg'i suvida mana bitta tosh bor, antta tosh bor, antta tosh bor. Sakrab nariyoqqa o'ta olmaymiz, qalin arg. Endi lekin toshlarga o'ta olamiz. Nima qilamiz? Voy, mana kechuv deymiz. Va yengil sakrab birinchi toshga turib olamiz. Yengil sakrab ikkinchi toshga, uchinchi va shunaqa qilib arg'i kechib o'tib ketamiz. Shunga o'xshab chang bosib-bosib izolyator shunday bir elementlar, to'k o'tkazishga moyil elementlar butta, butta, butta turib qoladi-da. Shunday bir kun keladiki, mana bu 220 volt bo'lib, elektr maydon kuchlanganligi pastroq, odamlar uncha mensimaydigan bo'lgani bilan arg'idan o'tishga kechuv topib oladi-da, bir kun bunga saqrab chars etib proboy qiladi. Bitta proboy qilib olgandan keyin duga chiqdimi? Dugani issig'iga havo ionlanadi, lakanni uni o'ziga xizmat qildirib chars bo'lib borgan sari oldiniga har 5 minutda bitta shaq etib urib qo'yadi. Har 5 minutda. Keyin har 1 minutda uradi. Va keyin bir kuzatsanglar shirr qilamoqqa bo'lib, ko'rgansizlar roliklarini Instagramlarda. Zzz qilamoqqa bo'lib ko'kimtir nur bo'lib turgan bo'ladi. Ana o'sha proboy to'k oqyapti zemlarga. Birinchidan aktiv quvvat isrofi bu. Ikkinchidan izolyatorni dars kettirib ustularini o'yib tashlaydi. Va oxiri izolyator sinib, shpilka korpusga tep qolib o'tirganda bang etib nima bilan tugaydi voqea? Mahallaning odamlari kecha mamta o'tiruvdik. Bu tipi bor edi 30 metrdan. Shunaqa gumbillab ketdi, hamma chiroq o'chib qoldi, nimadir bo'ldi degan suhbat bilan tugaydi bu voqea. Shuning uchun izolyatorlar artilar. Shuning uchun havoni proboyi boshqa. Havodaku 1 mm ham ushiydi 220 voltda.
поверхностный кир чирк оркали пробой бу бошқа нарса. Бу бошқа нарса. Бу ерда мамлака ачак бўлади. Туз, ишқор, тўк, яхши ўтқизадиган элементлар чанги орасида ўтириб олган бўлади юзига. Ва бу кечув топиб олиб бу оркали сакраб ўтади. Шунинг учун нима қилинади? Изоляторларни чиркини артилади. Шунинг учун изоляторлар jo'rtdagi katta uzunlik qilinadi. Izolyatorlarni ko'rsanglar, nuqul to'g'ri bo'lmaydi, mana bunaqa bo'ladi. Keyingisi bundoq. Keyingisi bundoq. Ha, mana bunaqa bo'ladi. Va ko'rgansizlar, hammasi bundoq shlapaga o'xshagandek, ichida bundoq to'lqin bo'ladi. Keyingisi ham bunday, ichida bunday to'lqin bo'ladi. Nega shunaqa shakl qilgan? Nega to'ppa to'g'ri emas? Spetsialni masofani uzoq, birinchidan yong'irlar bu yoqqa qo'l bo'lmasligi uchun, ustiga nam tushsa bu yoqqa oqib ketishi uchun hammasi zontik sifat qilingan. Va yong'ir to'dalar mana qozonga o'xshatib qo'ymaydi-yu ichiga. Suvlar bo'lsa, davay tepadan, tepadan chakka o'tsa, nabodo-da, bir joyi teshilibdi-da. Chakka o'tgan ekan. Ko'lmay bo'lib suv yig'ilib olganda suv orqali vang'illatib probay bo'lib portlab ketgan demaydi hech kim. Shuning uchun albatta zontikka o'xshatib suvni pastga tushirib bu tomoni quruq qiladigan qilgan. Bu tomoni. Ichkari tomon hamisha quruq bo'ladi. Nimaga? Chunki suv oqib turibmi, aylanib o'tib bu yoqqa chiqa olmaydi-da suv. Pastga qulaydi suv. Mana bunaqa qilingan. Hozir men bu yerda xunu chizib yubordim. Zontiga o'xshatib qilinganda tek tomoni bunday to'lqin qilingan. Keyin ikkinchi izolyator boshlanadi. Zonti qilgan tek tomoni bunday to'lqinga. Mana bunaqa shaklda qilgan. Nimaga? Suv oqib ketadi. Hamisha mana bu tomoni, bu tomoni qo'l bo'lsa ham, bu tomoni quruq bo'ladi. Va yuzaga e'tibor, masofaga e'tibor qilinglar. Masofani qaranglar uzunligini. Bunday kelib-kelib va mana shu yerda hozir bitta simmi, ingichka simmi, mana shu yerdan boshlab bundoq ichiga tiqib-tiqib mana shu shaklni berib chiqamanda simga. Va ko'rinishida mana bunchagina rastyana bo'ladi. O'sha simni keyin olib bundoq tortsam, mana shu joylarni hammasini to'g'rilasam, mana bundoq bo'lib qoladi sim. Ko'ryapsizlarmi? Rastyanani jo'rtdagi boru, mana bunaqa qilib iloningizni yo'llamilan Pavehni korpus, zazimlon bo'lgan transformator qopqog'igacha bo'lgan rastyanani, pavehnisli rastyanani, bu rastyani o'zgarmaydi. Izolyatorni bo'yidan mana bu qopqog'igacha bo'lgan rastyani o'zgarmaydi. Bu havoni rastyanasi. Pavehnisli rastyani mana mamnaqa bo'lib, mana shu joyimda simimni tiqib-tiqib, ingichka simga shu shaklni berib chiqinglar-da, ingichka simga mana qilib. Oxirida bu yoqqa chiqaringlar-da. Mana shakl sizlarga kaltagina ko'rinmoqda-da ko'rinishidan. Bunda tortinglar. Tarang qilib mana shu tekis bo'lguncha qilsanglar, mana bunda olib ketadi. Ko'ryapsizlarmi? Yuqori kuchlanish bilan probay bo'ladigan zazimlon jongacha rastyanani sirt rastyanasini uzoq qo'ygan jo'rtdagi. Nimaga uncha-muncha kir bo'lsa ham probay bo'lib ketmasin deb uzun qilib qo'ygan, orasini ochib qo'ygan. Chunki har kuni artilmaydi-da bu. Xodim kelib 2 oyda bir kelib artishi mumkin. 2 oygacha yopishgan changlarda ham probay bo'lmasin deb jo'rtdagi mamna qilib, to'g'ri yo'lni iloningizni qilib, uzun qilib qo'ygan jo'rtdagi. Mana bu poverhnostniy kir orqali probay boshqalansa, havo orqali probay. Havoni mashinchasi ham yetadi 220 ushlab turishga. 1 mm ham yetadi. Undan xavotir yo'q. Poverhnostdagi chirkdan urib oladi. Shuning uchun savolga javob shu. Nimaga xo'p 220 yuqori tomon mayli. U apasli 10 kilovolt. Quyi tomon atigi 220 volt ekan. A 220 volt yetib turibsiz hozir. Fazani olaman qo'limga 0 olaman de. Olib kelib mana shu teg'izing deyman, teg'izmayman. 1 mm qoldirsam ham paq etmaydi. Shunga ham kuchi yetmaydi deyapsiz. Nega unda izolyator niski tomonlar ham katta qilgan? Deganni javobi chirik, kir orqali tok o'tib ketish effekti bor. Shuning uchun ko'tarib qo'ygan va qovurg'a bergan.
Shunda ham bilinib turadi. Quyi tomonniki past baribir. Transformatorda bittada ko'rib olasizlar. Bo'yi balandmi? Bekorga baland qilmagan korpusdan. Uzoqroq turgan urib yuboradi-da bu moyil paq etib proboy qilishga. Bo'yi kaltasi quyi tomon. Ana o'sha yuqori tomonni farazan testerim chidiydigan bo'lib olib kelib mana shu yerda yuqori tomonni fiderlarni flajoviga bundan tegizsam mana bu bilan bunga tegizsam nima bo'ladi? Mana shu yerda 10000 volt ko'rsatadi. Bu bilan bunga tegizsam har doim 2 nuqtaga tegizaman mana masofaga aka-da. Любой masofada taksida ham hamma yoqda taksi o'tirsa-da taksi keldi-da hammamiz mana taksi to'xtatadi ko'pchilikda aka nech pulga olib borasiz deydi. Oldindan kelishib olib pulini borgandan keyin falon pul do'varmasin deydi. Oldingi hozirgi Yandex'larda narxini o'zi chiqarib beryapti-ku. Va yani taksi to'xtasa-da nech pul bo'ladi desiz. Taksi aytadimi? Haqqa borasan o'zi deydimi? Yo'q, haqqa borishimni qo'yavering. Nech pul bo'ladi desiz, nima deydi taksi? Sen esin joyda bu esi joyda jinni bo'lsa kerak, suraveradi, olmaydi ham sizni. Bu jinni bo'lsa kerak deydi. Nech pul bo'ladi deyotdi, ikkinchi nuqtani aytmayapti. Qatdan qatgacha, bo'tdan hozir bo'tni so'ramaydi, qatdan demaydi, o'zi turibdi shu yerda. Qayerga borasan deydi. O'zi bu mantiqsiz gapdi. Mamutda kuchlanish nechchi? Mamutda demaydi. Hamesha ikki nuqtani ko'rsatish kerak. Qatda u faza bilan faza orasidami? Faza bilan zemla orasidami? Yoki 3ta faza. Bitta faza 220 voltda, 3ta faza 220 ko'paytiruv 3 666 voltmi degan savollar keladi. 3ta fazada nechchi degan gap ham mantiqsiz savol bu. Va 3ta nuqtani rassayanasi nechchi degan savol masofaga teng kuchli analogiya bo'ladi masofa. 3ta nuqta mana shot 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 3ta nuqtani orasidagi masofani aytber degan gap mantiqsiz gap. Aytiladi yo 3ta nuqta demagan. Botdan mana bu ko'rsatgan joyingacha 80 santimetr ekan, bundan bungacha 42 santimetr ekan. Hamesha ikki nuqta ajratib olinadi. Nuqtalar ko'p bo'lmaydimi? Faza 3ta, 4ta, 10 fazali tizim bo'lmaydimi? Farqi yo'q. 2ta nuqta ajratib olinadi, o'sha to'lchanadi. Metrda ham mundoq bir yog'ini metrni bu yog'iga qo'yasiz, bir yog'ini boshqa yog'iga qo'yasiz-da. Demak 10 kilovoltni avval tushunib olaylik. Nima u? 10, 10 har doim gapiramiz. Transformatorni tipida yuqori tomoniga kirmagan apasining joyi 10 kilovolt bor deydi hamma bir-biriga. Nima o'sha 10 kilovolt? Birinchidan 10 kilovolt degani kilo deb 1000ni kilo deydi. 1000ni. 10000 volt demoqchi. Birinchidan 10 kilovolt o'zini bilib olinglar. Raqam o'laroq nima bu 10 kilovolt? 10000 degani, 10 kilo degani 10000. 10000, 20000 deb gapirmayapti-da 10 kilo 20 kilovolt, 110 kilovolt deb kilo so'zi qo'shib gapirish urf bo'lgan. Oddiy o'zimizani kiloga ham o'xshaydi. 1 kilo deganimiz 1000 gramda o'zi. Va 1200 gram demaymiz-da, 1 kilo 200, 1 kilo, 1 kilo deganimiz o'sha 1000 gram deb o'tirmaslik uchun 1 kilo deganimiz ham shu 10 kilovolt deganimizdagi kilo ham shu 1000 degani. 10 kilovolt degani 10000 volt degani. 10000 volt bor. Xo'p, yaxshi. 10000 volt bor ekan. Qaysi ikki nuqta orasida? Volt har doim ikki nuqta orasidagi masofada ekan. O'zi masofa emas volt. Yerdagi hozirgi misolimizdagi masofaga o'xshaydi-da. Qaysi shu? Taksisga aytgan, qayerga borasan desa, nariga tomonini aytamiz ki, unaqada 10000 so'm berasan, 20000 berasan deb keyin narxini aytadi. 10 kilovolt degani 10000 volt degani qaysi nuqta orasida o'sha? Ana o'sha mana bu nuqta orasida. 3ta izolatorga kelib turibdi. Bu bilan buni orasini o'lchasam, testerim 10000 ko'rsatadi. Bu bilan buni orasini o'lchasam 10000, bu bilan buni orasini o'lchasam ham 10000 volt ko'rsatadi. Demak, tushundinglar, bu yerda 0 ni o'zi yo'q. Mana shu kiradi. Mana shu kiradi va bu yog'iga nima bo'lib chiqadi? 0.4 kilovolt. Nega 0.4 da yana fazalar aro gapirilyapti uni tushuntirdim. Demak, bu yerda chiqishida nima bo'lar ekan? Chiqishida
chiqishida nima bo'lar ekan? Ha, bitta kabel bo'lib chiqqani bilan mana uchga ajratinglar kabel uchta jilasini. ABC chiqadimi bu yerdan ham? ABC chiqadi. A bu 0.4 chiqar ekan. 0.4 kilovolt degani, ha? Kilo nima edi? 1000 edi. Demak 0.4 ko'paytiruv 1000 voltda gapir menga desa 0.4 ko'paytiruv 1000 400 volt. Mana 400 volt bo'lib chiqar ekan. Biz 400 voltni 0.4 kilovolt deymiz. Chunki kiloda kilo qo'shib gapirish urf bo'lgan. Uni men ham o'ylab topmaganman. Uni o'sha paytda butun 1000 gapirildi, shiddat bilan 1900-chi 1950-chi mana asosan mana shu 50 yilda shiddat bilan butun dunyo elektrifikatsiya bo'ldi. Mana shu 50 yilda. 1900-chi 1950-chi yillar orasida butun dunyo shiddat bilan elektrifikatsiya qilindi. Undan oldin o'zi elektr yo'q edi o'zi elektr liniyalar odamlar sham yoqib o'tirardi, kerosin lampa, gulxan yoqib o'tirardi. Qo'l mehnati edi. Dvigatellar yo'q edi. Stanoklar yo'q edi, elektrovozlar, umuman elektr yo'q edi. Bor edi laboratoriya sharoitida Lakanlar, Fransiyadan Fanlar akademiyasida kimdir kichkina uruvinda galvanik bankalarni qilib, elektr olib, ampermetrlar, Andrey amperlar, u qachonga odamlar. O'sha paytda ham bor edi. Mana Benjamin Franklinlar, 100 dollarlikda rasmi bor odam, bizani hamkasb. Va bizani hamkasb. Shuning uchun bizani hamkasblar ham yaxshi ko'rsa kerak deyman boyiga. Benjamin Franklinni rasmi tushirilgan qog'ozda. Bizani hamkasb. 100 dollardagi Benjamin Franklin siyosiy arbob, AQSh deklaratsiya yozgan, juda ham donishmand odamlardan. AQSh deklaratsiyasini yozgan, o'sha yerda punkt kirgizgan. Juda donishmand odam bo'lish bilan birga bizani hamkasb. Elektrik bo'lgan hozirgi zamonaviy tilda aytsa. Elektrik zaryadlanmani bir qancha xossalarini ochgan, bir qancha ixtirolar qilgan. Ana o'sha dollardagi Benjamin Franklin, u prezident bo'lmagan. Prezident maslahatchisi bo'lgan. Moliya vaziri bo'lgan. O'zini davrida juda obro'li, prezident maslahatchisi deydi-yu, juda donishmand odam bo'lgan. Prezident uni siz nima deysiz mana shu ishga deb o'zini siyosiy ishlariga buni maslahatiga amal qiladigan darajadagi kuchli siyosatchi, siyosiy arbob, davlat arbobi va juda ham zo'r joylarda ishlagan odam bo'lgan. Shu bilan birga elektrik bo'lgan, elektrik. Ana o'sha paytda ham bo'lgan. Ular qachonga odamlar ular? Bu 1800-yildagi odamlar-da ular. 1100 yil oldingi odamlar bundan. Yo'q, Lakanlar chiqib kelyapti, elektrda tadqiqotlar o'tkazilib, o'tdi u, bo'tdi. Fransiyada kimdir uni Andrey Amper Marimi u bu yoqda bu hammasi u yoqda yana kim elektromagnetizm bo'yicha ana u ishlab o'tiribdi Lakanlar qilish boshqa laboratoriyada buni xossalarini bilib olib endi buni hayotga tatbiq qilib avval kichkina ko'lamda avval o'sha xonasini elektrifikatsiya qilgan bir-ikkita lampochkalarni yoqib qo'ygan hamma know-how xursand doklad qilgan ma'ruzalar qilgan mana mamlakat qilsa elektr olsa bo'larkan degan shu bilan buni keyin davlat miqyosida butun katta masshtabda konveyer rejimida уже massiva shiddat bilan elektrik lokallamas global elektrifikatsiya qilish yillari mana bunga to'g'ri keladi ungacha 100 yil oldin boshlangan tadqiqotlar 100 yil oldin keyin massiva hamma yo elektrifikatsiya bo'lgan mana shu yillarda demak o'sha paytda shunga kelishib olingan bo'ldi shunga kelishib olingan shu lineyniy kuchlanishda gapirish fazalar aro lineyniy nima fazalar aro yodlab olinglar buni lineyniy bu fazalar aro fazni o'zi ikkita kuchlanish etiladi. Bilib olinglar buni yaxshilab bizlar eng asosiy tushunchalarimizdan. Ikkita kuchlanish aytiladi. Nuqul lineyniy va fazni. Lineyniy degani fazalar aro degani A faza bilan B faza, B faza bilan C faza.
faz ne degani bitta faz olinadi, faqat ikkinchisi hamisha nol bo'lib turadi. Mana ikkinchisi o'zgarmaydi. Linearniyda, linearniyda ABC bo'lsa, linearniyda qani A bilan B'ni o'zi necha boyiga voltmetrimni shupini bunday tegizaman. Ha, muncha ekan. B bilan C necha muncha ekan. A bilan C necha va hokazo. Shupimni 2 ta 3 ta xohlagancha sakrab turishi mumkin. Linearniyda. Linearniy fazalar aro kuchlanish degani. Faz necha? Fazlida shupimni sakrab turmayman, eslab qolinglar. Bitta shupimni sakrab turmayman. Juska hamisha 0 ga qo'yib olaman. Buni sakrab turmayman. 0 ga qo'yib olaman de, qolgan bitta shupimni mana sizlarni esinglarda qolishiga bitta yana lifehackmi, podskastka deydi-yu, esinglarda qolishiga. Linearniy kuchlanish fazalar aro kuchlanish, fazalar aro va uni shupimni uchi kezib yuradi. Bundoq qilaman. Bundoq qilaman. Bundoq qilishim mumkin, bundoq qilishim mumkin, bundoq qilish ko'rasizlar. Kezib yuribdi 2 ta 3. Fazli kuchlanishdachi shupimni bitta 3 kezib yuradi. Bitta 3imni joski 0 ga qo'yib olaman. Bo'ldi. Buni qimillatmayman. 0 ga qo'yib olaman. Faqat bitta 3 kezib yuradi. A, B, C. Buni o'zgartirmayman. Hamisha 0 da turadi. A 0, B 0, C 0 nech. Mana buni fazli deydi. Linear necha? Fazalar aro. 0 ga umuman teginmaydi. Daxli yo 0 ga. Fazalar aro. Uchi kezib yuradi. Fazlini kezmaydi. 0 da turadi bu. Bittasi 0 da turadi. Mana bu fazli kuchlanish. Fazli kuchlanish mana 220 bo'lib chiqadi. Linearniy kuchlanish 400 bo'lib chiqadi. Aslida 220 bo'lib chiqmaydi. Sal 220 dan kattaroq bo'lib chiqadi. Chunki bu ham 380 bo'lib chiqmayapti-da. 380 bo'lib chiqqanda 220 bo'lib chiqardi. 400 bo'lgani uchun 220 emas, 230 dan oshiqroq bo'lib chiqadi. U haqida gaplashamiz. Ildiz osti 7 barobar bir-biridan farq qiladi-da. Ya'ni hamisha i linearni, i linearni teng bo'ladi. Ildiz osti 3 barobar i fazlidan katta bo'ladi. Faza kuchlanishidan 0 aro, 0 bilan birga hosil qilayotgan kuchlanishidan fazalar arosi hamisha ildizosti 3 marta katta bo'ladi. U haqida gaplashamiz. Qattan kelib chiqqan bu. Shuni ba'zilar ildizosti 3 ham yozmaydi, hayron bo'lmanglar. Qani bu ildizosti 3 yozilmagani u? Qanaqadir 1.73 soni yozilyapti bu yerda. Nuqul ko'zim 1.73 ga tushyapti. Ildizosti 3 ga tushmayapti ko'zim, deb hayron bo'lmanglar. Mana shu ayni shuni o'zi. Kimdir ildizni yoqtirmagani uchun ildizni ildiz soni sal qo'rqitib, ko'zga yoqimsiz bo'lgani uchun ildiz oddiy son ko'zga yoqimliroq bo'lgani uchun ildizni oddiy sondagi ifodasi ildiz osti kalkulyatorni olib 3 chi ildizdan chiqarsanglar mana shu son chiqadi. Chalg'i bitta narsa. Chalg'imanglar. U ildiz ko'rinishida berilgan, bu bunaqa berilgan. Demak, linearniy fazli kuchlanishni bildinglar, ha? Linearniy fazli aynan linearniy kuchlanish, fazalar aro kuchlanishda gapirish kuchlanishlarni bu yerda qancha bu visokovoltli liniya ekan bu lep ha bu qanaqa lep izolyatorlari uzunligidan ham bilyapman 220 kilovoltga o'xshaydi ha 220 o'tda ham linearniy gapirilyapti fiderda ham hamma yoqda linearniy fazalar aro gapirilyapti umuman 0 bilan hech kimning ishi bo'lmayapti va bu to'g'ri chunki 0 bu yerda bor xolos bu yerda 0 yo'q. Shuning uchun fazlida gapira olmaydi. Fazliga hamma fazliga kelinglar, linearniyda gaplashmaylar. Fazli kuchlanishni odat qilinglar o'zimizga bundan buyon desa mumkin. Bu prosta kelishuv xolos. Bu yerda hech anu bir nimasi yo'q buni. Kelishuv. Mana shu yillarda shunga kelishilgan, shu urf. Kelinglar endi ertadan boshlab fazli bo'yicha gaplashinglar. Desa ha, hamma kelishib olganda yaxshi o'ylamagan oxirini. Ha bo'ldi, bo'ldi. Ma'mutda nech kuchlanish desa 0.22 deyapti uje. Fazlini gapiryapti-da. A ma'mutda chitsa keyin nima bo'ladi? I to'xtab qoladi. Ye, nima deymiz buni? Bu va fazlini kuchlanish bittasini 0 ga qo'yib olardim, juskiydi. Ma'mun o'zini o'lchardim-a, tegizib. A bu yerda 0 ning o'zi yo'q, qana qilib endi? Ye, fazli degan panyatani o'zi yo'q bu yerda, yuqori tomonda. Chunki 0 yo'q. Ya, deb keyin o'ziga kelib qoladi.
bekorga mana bular donishman bo'lgan ekan. Bekorga o'sha payt lineyni kuchlanishdir o'ziga urf qo'ymagan ekan qoida qilib. A fazni kuchlanish hamma yoqqa ham o'turmas ekan gapirish. A lineyni bo'lsa hamma yoqqa o'turadi. Chunki quyi tomonda ham bor-da lineyni kuchlanish. Fazni kuchlanish ham bor, lekin lineyni kuchlanish ham bor-da. Lineyni kuchlanish hamma yoqda bor. A fazni kuchlanish hamma yoqda ham yo'q. Nuli bor joylarda bor xolos. Fazni kuchlanish degan panetiya. A bu panetiya hamma yoqda bor. Hamma 500 kilovolt, 1000 kilovolt atomli stansiya, balo stansiya hamma yoqda bu panetiya bor. Bu panetiya maxsus lokalna joylarda bor. Amerikada bor. Bizani 04 tomonimizda bor. Bizani 35 kilovolt tomonimizda bo'lishi mumkin. Yoki 110 eslamadim. 0 bilan ishlaydigan setlar ham bor, yuqori kuchlanishli. Bu universalroq, ko'rasizlarmi? Ta'rif uchun bu universalroq. Demak, mana lineyni fazni kuchlanish umuman transformatorni bilib oldik. 10 kilovolt o'zi nima ekan? A bilan B'ning orasi. B bilan C'ni. Xohlagancha farqi yo'q. Shu pulni xohlagancha kombinatsiya qilaman. Sut mashi fazalar aro kuchlanish ekan. Shu 10 ming. Fazni kuchlanishini topib ber degan savol bema'ni savol. Bu yerda fazni kuchlanish yo'q deyman. Visokiyga gapirsangiz. Demak, buni tushundinglar va taxminan ikkita chulg'anni ifoda qilgani uchun mana bunaqa qilinda transformator. Mana endi darsimiz uzayib ketmasin, men shunga harakat qilyapman, darslarni sal qisqaroq qilmasachi odamlarga malol kelyapti. Ha, men odamlarga uncha kommentlarni ko'rdim, kuzatuvchilarga uncha tushuntira olmadim. Men darsni uzgandan ko'ra men berilib obrazga kirib va bir ilhom kelganda odamni gapirgis kelgan payti so'p qolmay, fikrim yana qochib ketib qolmasin de, men gapiraveray ko'proq. 2 soat bo'lib ketadimi, 2.5 soat bo'lib ketadimi? Sizlar menga buncha soat vaqtim yo'q desanglar, pauza qilib ko'ringlar, pauza qilib. 2.5 soatni unaqa majburiyat yo'q-ku, bo'ldi. Hozir YouTube ochasan de, mana shuni bosasan de. Tugamaguncha turib ketish yo'q. Ayoling chaqirsa ham turmaysan, ovqat yeb oling, ujin bo'ldi desa ham turmaysan. Ishga chaqirsa ham, telefon bo'lib qolsa ham turmaysan. Boshladingmi, majbursan degan gap yo'q-ku. Ha? Ha, men yarim soatdan oshib ko'ra olmayman. Xo'p, yarim soat ko'rib, shuni pauzaga bosib. Va nechida to'xtadim? 29 minutu o'zi uchun bilib olgan. Bir taxminan 30-chi minutda pauza bosib, yo chiqib ketib YouTube'dan. Ha, bo'l qolganini ertaga ko'raman. Ertasi kuni kelib, bir suradigani bor-a, boshidan boshlaydi to'g'ri YouTube'ga kirsa. Suradiganim mundoq qilib kecha 29-chi minutga kelgandim, 30-chi deb mundoq surib. O'sha joydan yana ko'rib yarim soat, yana o'chirib, o'zi odam o'zi bo'lib ko'rib olsa bo'ladi-yu. A, shuni tushuntira olmadim. Shuni aytsam ham yo'q, kim bunlar tushunmadi, yo'q. Ya baribir ko'p mamlaqa degandan keyin mayli fikrim bo'linsa ham, bo'lay qilib ko'p uzoq vaqt qilmaslikni hozir o'ylayapman, borgan sari shu 45 minutga tushirib qo'ymoqchiman. Har bittasini. Va bekorga 45 minut mayli o'sha eski SSR mutaxassislari ham mana o'rta maktablarda ham darslar bekorga 45 minut qilinmagan. Demak, shu bekorga hisoblanmagan, o'sha payt kuchli bo'lgan SSR instituti psixologlari, fiziologlari odamni fiziologiya, psixologiyasidan kelib chiqib, demak, ular shuni hisoblagandir-da. Demak, 45 minutda uje miya uje g'ovlay boshlab, miyam achib ketdi deydi-yu. U yog'iga informatsiyani qabul qilmaydigan rubejga kelgan bo'lsa kerakki, 45 minut qilgan bo'lsa kerak darslarni o'shalar. Keling, o'shalar mutaxassislarni shabloniga amal qilaylik-da, bundan buyon men darslarni fikrim bo'linsa ham, bo'lay qilib men ayta qolay. A odamlarga tushuntirib bo'lmadi, shu nimasi qiyin ekan deyman, shu YouTube'da. A men ko'ra olmayman, uzoq. Ko'ra olmasang 30-chi minutni o'chirib qo'y, pauza qilib, ertasi kuni ko'r. Yo'q, iminni kalta bo'lish kerak ekan o'zi. Mayli. Talab shu bo'lgandan keyin, nima qilamiz endi? Jamiyatni talabi shu bo'lgandan keyin rioya qilamiz.
Demak, darsni shu joyda tugatamiz va kelgan joydan davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.